Kamazni yomoni, qaranglar. Meni ko'taraman shu Kamaz. Zo'r ustuna minaman. Polni yuvarib turibman qo'lim, ko'rib tursa. Buni bolalarim ustuna minib sindirib tashlaydi degan bahona o'tmaydi endi. 120 ming so'mdan qilib beradi yana Kamaz. Tutun chiqarib turibdi hisob. Ey, Jigulidan tutun chiqib turibdi eshikdan. Oylanadimi kerak aka. Nima o'ylab topmaydi odamlar aka. Yana boku o'ynab bo'lgandan keyin bir dona knopka bilan. Hop, dinozavr o'ldi, endi madam beramiz yana. Pultda bir knopkada yana qaranglar. O'zini o'zidan beradi. O'zi. Mah. Gel. Yaxshi. Yozni eng aktual temasi yana Batsella 160 mingdan 280 mingdan. Bu tarafda arzonlar ham bor, mana qaranglar endi. Bu hali hammasi emas. Любой razmerdagi basseynni topib, o'shadan olishlaringiz mumkin. Hammasini оптом baholarda kelishib beradilar. Nega desam, Darisal оптом bozorida universalning ichidan kirib kelsak, 5-do'kon. Ko'ri basseyn emas, bir o'yinchoqlarning makoni. Bir qator kelib ko'rib chiqamiz. Маленький таджик. Хвостик! Pult to'laymi централа. 60 ming so'm yozib qo'ydilar, bularni yana qaytib оптом ga kelishtirib beradilar. Do'konchilar o'yinchoq sotadi, ular ham bemalol kelib akisangizda bo'ladi. Qop-qora Nexia 2 pultli haydab ko'rib bilamizmi? Eshiklar ham pultda beklanadi ekan. Nexia 2 legenda pult управления da bahosi 140, 130 hali. 10 ming so'm qaytib bering. Obunachilar uchun оптом ga ko'p olaman desa, yana ham qaytib beravering keyin. 130 ming so'mdan. Ko'p olsangiz undan ham qaytib beradi. Sesa qarasa, o'zi yuradigan motorli mashina arzonni qarab o'tirganlar uchun eng ideal variant qaranglar. Bola o'zi o'tiradi. Gazi bor, задний ham yuradi. Xolasa bolani o'zi o'tirib haydaydi. Xolasangizlar yan tarafda o'zlaringiz ham haydashlaringiz mumkin. Bahosi atigi 450 ming so'm. Bola bolasimga ketdi mana boshimga. Ish qilib o'rtoqlar, xohlagan turdagi o'yinchoqlarni bu yerdan arzon baholardan topib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Adresini ham marta aytamiz. Darisal оптом bozor universalning ichi 5-do'kon. Pastda akkauntlarni, telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz. O'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Hamma qaytadan gapimiz. Darisal оптом bozori bilan vaqtingizdan, pulingizdan tejanglar.